Bunlarda haydovçi. Nechta odam o'tgansiz? Bolachalar nechta jami? 25 ta. 25 ta. Bitta Damas'ga 25 ta to'g'ri. To'g'rimi? Qaysi nima bilan shu narsani aql bilan siz hozir bolalarni o'rtayapsiz, buni qarang. Biz yo'lga chiqyapsiz, to'g'rimi? Katta yo'lga. Ular bundan o'rtib yurish xavfli emasmi? Hammasini bundan qimdi. Bu odamlar farzandlari-ku bular. Ishonib topshiryapti. O, bog'chopa bu yoqqa keling siz ham. A bu odamlar farzandlarni ishonib topshirgan sizlarga shunday qilib o'rtish kerakmi Damas'ga? Shu me'yordan ortib 25 zo'r boshqarish yosh bolalarni mindirganligida mana mana aka bolachalarni mindirib olgan ortib ketyapti. Buni olinglar orqaga tez buni o'tirib turinglar soyaga o'tiringlar. Tola sutsi sochini ota-onaga qanday javob berasizlar? Siz o'ylab qilyapsizlarmi shu ishni? Ha? Bu qoida buzarlik qilmasligi mumkin, lekin yo'lda yurgan moshinga kim kafolat beradi? Kel buni turib ketsa. Qaysi nima bilan javob berasizlar bunga? Javob bera olasizmi? Farzandingiz bo'lishi mumkin, shuni tushunasizmi? Agar bittasi tan jarohati olsa, nima bo'lishini bilasizmi o'zingiz farzandingizni qabul qiling? Nima ota-onalar majburiyatini qo'ymaysiz, o'zi olib ketish bo'yicha. O'zi olib ketsin. 20 ta bola xavfga qo'yib, bitta Damas'ga mindirib magistral yo'lga chiqarib qanaqa bu? Joy yozib qo'yibdi, haydovchi. Sizni ham bilasizmi majburiyatingizni? Ha, buni bo'yadi. Kel. Normal qayerga kirib ketsangiz ham mumkin emas. Normal bo'yicha qancha bola olish kerak, qancha odam olish kerak? 20 ta bo'yadi. Bu sizga avtobus emas bu? Ha, endi ishlashimiz kerak-ku. Marhamat, lekin ishchilarimni opa, buni xavfsizligini ta'minlab ishlang. Ey, mana bularni bu darajaga olib kelguncha siz ham onasiz. Qancha qiynalgan? Men shular tarbiyaga olib, bolalarni qamrovdan olib, men tarbiya bering, xavfsizligini ta'minlamasangiz. Xavfsizligini ta'minlab. Qanday ta'minlayapsiz? Borib kelyapti. Ko'zga kunida emas, kunida sinadi. Boyaydi, aytayman, bu qoida buzarlik qilmasligi mumkin. Ha, ichgan kelib buni tutib ketsa nima bo'ladi, Damas'ini? Mumkinmi yo'lda? Qanaqa odam borligini bilmaymiz-ku qatnov qismida. Bu mayli, bunga ishonishimiz mumkin, lekin buni ham qoida buzarlik qilishga haqqi yo'q, 20 ta bo'yadi. Shofyor bundan chiqish kerak-da, opajon. Kechirasiz, men 25 ta bo'laysiz, mindira olmayman, 20 ta ham mindira olmayman. Ota-onasi o'zi olib kelsin, o'zi olib ketsin. O't qizim. Bor, opalaringni oldiga bor. Tez bor. Bu avtotransport ustasi M39 xalqaro xizmatiga yo'lning Termiz tumani Yangi hayot mahallasi hududida uch yo'lda harakatlanib ketgan vaqtda to'xtatib tekshirildi. To'xtatib tekshirilgan avtomashina salonida voyaga yetmagan bog'cha bolalari, ya'ni 25-26 nafardan tashkil topgan bog'cha bolalarini mindirib olib, uyiga tarqatish uchun harakatlanib ketgan vaqtda to'xtatib qolindi. Haydovchiga tegishli hujjatlarni so'raganda, hujjatlarni taqdim qildi. Bog'cha bolalarini hammasini olib shu bog'chasiga qaytarib olib topshirdik. Ota-onalar o'zi kelib olib ketishi, bog'cha opasi bilan maktab o'sha bog'cha mudirasi bilan tushuntirishlarni olib bordik. Haydovchini avtotransport vositasining oldi eshigiga ruxsatsiz parda qoraytirilgan parda o'rnatgani uchun avtomashina jarima maydoni o'tkazib yopib, ma'muriy javobgarlik ko'rsatib 126 tumanda asosan rasmiylashtirdik.